Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva yo'nalishida ko'p borib kela turgan aka uka, opa singillarimiz uchun mana shu taksi xizmatlarini taklif qilamiz. Mashinalarimizni qisqachagina обзор qilib ma'lumot beramiz. Mashinalarimizni hammasi комфортный, bagajlari katta, yangi, pokiza mashinalar, azizlar. Piterdan Moskvaga, Moskvadan Piterga kelmoqchi, ketmoqchi bo'lganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Любой payt aloqaga chiqsalaring, mana shu qoldirilgan nomerlarga telefon qilsalaring, shunaqangi to'rttali, yettitali, beshtali mashinalarimiz bor. Круглосуточный aloqadamiz, azizlar. Orqalari keng, uzoqqa ham bemalol charchamasdan borib kelishligi mumkin. Без документ yurganlarga ham удобный bo'ladi. Платный yo'ldan borib, платный yo'ldan kelinadi, azizlar. Nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har xil mashinalarimiz bor, azizlar.